Do'stlik mahallamizdagi mana 89-91, 93-domda qurilishlar ketyapti. Bu qurilishlar ko'proq mana shu domimiz atroflariga qurilishlarni olib boryapti. Avvallari men 2017-yildan beri mana shu yerda yashayman. Domlarimiz atroflari qarovsiz, boyag'inda yaroqsiz ahvolda edi. Hozir mana 2-3 yildan beri mana shu bizning domimizga qaratilyapti. Bu yilda yana mustaqillik bayramiga, 35 yilligiga yanada chiroyli qilib, chiroyli fasadlar berib, sharoitlarni yaxshi qilyapti fuqarolarga. Yaxshi sharoitlar qilib beryapti, yo'laklarimizni to'g'irlayapti. Kirish joylarimiz yaroqsiz edi, ularga ham chiroyli qilib, bezak berib, ranglar berib, hamma sharoitlarni qilib beryapti. Bizni mana shu chiroyli yaxshi yashashga, chiroyli muhit qilib berishga ancha yildan beri bizni nima desam, orzuyimiz desangiz ham bo'ladi. Qiynab kelayotgan muammolarimizni hal qilib bergani uchun prezidentimizga avvalambor rahmat. Shunday imkoniyatlar berganiga rahmat, sharoitlar qilib bergani uchun rahmat. Bayramimizga chiroyli, xonadonlarimiz ham chiroyli, atroflarimiz ham chiroyli. Kimda-kim hovlimizga, domimizga kelsa, yaxshi kayfiyat bilan kirib keladi. Fursatdan foydalanib, mustaqilligimiz 35 yilligi bilan barcha xalqimni, prezidentimizni, vatandoshlarimizni hammasini tabriklayman bayramimiz bilan.